Qanday, safarlar yaxshi o'tdimi? Yaxshi bo'lib keldingizmi, o'g'li? Yaxshi, rahmat. O'zing qalaysan? Ishlaring yaxshi ketyaptimi? Yaxshi, rahmat. Yuribmiz sizni soyangizda. Mani soyamdami? Ha-da. Sizni akam deganman. Rahimni-chi? U bochangmi yo xolangni erimi? Gapni ham yomon gapirasizda. Bek aka. Qaynatam bo'jasi-ku. Bo'ladigan gapni gaplashaylik. Nima gaping bor edi? Dangal gapiraveraymi? Sizlar grupalaringiz bilan noto'g'ri ish qildingizlar. Qarzga kelib mandan yedingizlar. Pullaringiz bo'lgan payt boshqa yoqdan borib yedingizlar. Hamma joydan ham qarzga yeganmiz. Gapni o'g'il bolasi. Menga yana bitta tabakaxona kerak. Buni filiali uchun. Agar sen dastavkani ham yo'lga qo'ymaganingda Toshrabatdan ham bitta joy bermoqchi edim. Og'zingizga qarab gapiring aka. Bizda ham kalla bor. Dastavkani ham yo'lga qo'ymasak ham bo'lmasdi. Kimdir kelib biladi, kimdir kela olmaydi. O'shani o'ylab dastavkani yo'lga qo'yganmiz aka. Sanda kalla bor ekanmi? Ha? Kelib faqat Malikobodga dastavka qilyapsanmi? Hey, Vang'oziga, Bo'stonga, G'ardiyonga dastavkani qilmasang-u, faqat Qiziltepa Malikobodga qilib yuraverasanmi? Ya buguningdan o'lganing yaxshi emasmi? Getirgan tabakang norozi bo'luvdingmi?